eşik qoqishi bilan Namangan shahrida gullar bayramiga tayyorgarlik boshlanadi. Bu yil viloyat hokimi gullar bayramiga 20 milyard so'm pul ajratdi. Bunday katta raqamlar haqida gap ketar ekan, bu yil gullar tantanasi qanday bo'ladi? Biz shu haqida gapiramiz. Dünyada 3-ta shahargina gullar shahri deb ataladi. Bulardan bittasi Namangan shahri hisoblanadi. Bu nomni doimiy saqlab turish viloyat gulchiligidan katta mehnat talab etadi. Viloyat hokimining tashabbusi bilan bu yil gullar bayrami yangi darajada nishonlanadi. Mana bu yilgi gul bayramiga viloyat hokimi tomonidan qancha mablag' ajratildi va ular nimalarga sarflanishi ko'zda tutilgan? Gullar bayramı bilasiz 60 yıldan beri o'tkaziladi. O'tgan yili pandemiya tufayli 60-chi gul bayramı o'tkazilmay qoldi. Mana 2021 yilgi gul bayramiga juda keng ko'lamda tayyorgarlik ko'rilyapti. Endi mablag'lar, sifralar juda katta, chunki gul bayramiga o'tkazishda biroq shaharni obodonlashtirish, shaharni ko'kalamzorlashtirish, daraxt va gul butalar ekish hammasi shu masalaga kirib ketadi. I plus shu hammasi mana shu gul bayramı xarajatlariga qo'shsa bo'ladi. Demoqchiman, mana shaharni ko'kalamzorlashtirish, butalar ekish, zamonaviy o'sha o'zimizni tabiatimizga, ekologiyamizga xos bo'lgan noyob daraxtlarni ekish o'ziga shahar o'ziga 5 milliarddan ortiq mablag' ajratilgan. 5 milliard so'm. Umumiy summa 20 milliard. 20 milliard. Buni ichida o'sha o'rmon xo'jaligi bilan qilingan shartnomalar, gulchilardan sotib olinadigan gullar, masalan, aytadigan bo'lsam, hozirgi kunda Namangandagi gulchilar assotsiatsiyasi tomonidan 20 million dona gul yetishtirilyapti. Biz rejamizga ko'ra 10 million donani shahar ichiga gul ekmoqchimiz. 10 million dona. Bu shahar ko'chalari, xiyobonlari umuman yangicha ko'rinish oladi. Yangicha dizayn bo'ladi. Aynan qaysi sanalarga, qaysi oylarga mo'ljallangan o'tkazilishi? O'tkazilishi shu may oyini oxiri, iyun oyini birinchi 10 kunligida o'tadi. Shu bir hafta 10 kun davomida davom etadi. Ochilish, yopilish marosimlari bo'ladi. Uni ichida turli festivallar, qo'shni viloyatlarga ham stend ajratish niyatimiz bor. Shahar buyul o'zgacha ko'rinish oladi. Endi biz o'zimizni an'anamiz bor gulchilikni. O'z an'anamiz bor. Mana shu asnoda xorij an'anasini ham qo'shyapmiz, xorij tajribasini ham qo'shyapmiz. Misol uchun masalan Turkiyada o'sha gullar shahri bor, gullar vodiysi, turgullar shahri deyshadi, Isparta'da tajribasini o'rgandik. Viloyat qurilish boshqarmasi, qurilish bo'yicha viloyat hokimining o'rinbosarlari o'tgan yili, avvalgi yili Koreyaga borib kelishdi. Umuman gulchilik masalalarida o'rganib. O'tgan yili o'sha chet eldan gulchilar, ommaviy axborot vositalari taklif etilganda bu yil ham ko'zda tutilganmi? Ha, bu yil ham xorijiy juda keng auditoriyaga mo'ljallayamiz. Xorijiy 10 dan ortiq xorijiy telekanallar, o'sha auditoriyasi 2 milliardga yaqin bo'lgan xorijiy auditoriyaga ega o'sha telekanallar Turkiya, Xitoy, Eron, Rossiya, Yevropa mamlakatlaridan ham BBC bilan hozir biz hamkorlik o'rnatdik. BBC ni o'sha G'arbiy Yevropa departamenti rahbari Sergey Stanovkin bilan bu borada muzokara o'tkazdik. BBC ham shu gul bayramiga Namangan haqida turkum lavhalar birish bo'yicha dastlabki kelishuvlarimiz bor. Gullar tantanasida har yili milliardlab noyob xonaki va yer gullarining namoyishlari tashkil etiladi. Bayram doirasida festivallar ham o'tkaziladi. Ochilish va yopilish marosimlari katta to'yga aylanib ketadi. Bu bayramda qatnashish istagida bo'lganlar murojaatlar asosida qatnashishlari mumkin. Mana biz hozir mana bu yerda Namangan shahar tashqi obodonlashtirish korxonasining ishxonalarida turibmiz. Gulchilik kasbi to'g'risida so'z borganda, albatta Namanganimizni gul bayramisiz tasavvur qilib yoki bir fikr aytish joiz emas deb o'ylayman. Men hozir 58 ga kirgan bo'lsam, boring gulchilik bilan shug'ullanayotgan davrim yoshligimdan. Boring ana bir 30 yil mobaynini olaylik, aqlim kirganda deylik. Sababi men gulchilar oilasida onajonim Mavludaxon Davlatova gulchilik bilan shug'ullanardilar. Men ularni ishlarini davomchisi bo'lib kelyapman. Ular gul bayramiga tayyorgarlikni o'ylab yillab davomida boshlashardi. Endi o'zim shaxsan o'zim rasmiy gul bayramiga qatnashayotganimga 21 yil bo'ldi. Xudo xohlasa, bu yil gul bayramini 60 yilligiga bir boshqacha ko'tarinki ruhda bir yangiliklar bilan qatnashishni niyat qilib turibmiz.
Qaysi bir bayram esingizda qolgan shu 21 ta bayramdan? Bayramlarga yangilikli kiritilgani men uchun bir boshqacha taassurot qoldiradigan, quvonarlik va esda qoladigan bayramlardan bo'ladi. Bu bayramni bu bola qilib aytmasam 2018-yil Gul bayrami deb xotiramda juda yaxshi qoldi. Sababi biz Gul bayramini brendi, gimini yo'q edi. Lekin mana shu 2017-2018-yillardagi Gul bayramida Gul bayramini alohida gimin yaratildi. Alohida brendi bo'ldi. Qolaversa shu yilgi bayram, o'sha yilgi bayram Shavkatjon Shakirjanovich o'shanda shahar hokimi edi. Ularni tashabbuslari va fikrlari bilan parad uyushtirildi. Gullar bayramining paradi bo'ldi. Esimda. Albatta, bu men uchun ham qanaqadir bir quvonchlik bo'ldi. Sababi Gul bayrami tashkillashtirilgandan keyin Namangan shahri ko'chalarida bir parad bo'lib, gullar avtokolonnasi yurganda bir hamma uchun bir boshqacha, bir yangilik, bir taassurot qoldirdi deb o'ylayman. Hozirgi kunda mana 2021-yilda Gülçülük Merkezi Asasiyası, Gülçülük Asasiyası tomonidan bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Binobarin bu yilgi Gul bayramiga festivalimizga yaqin 20 millionga yaqin mavsumiy gul ko'chatlari yetishtiryapmiz va 700 mingdan oshiqroq xona gullar, tuvali gullar, xona gullari yetishtirmoqdamiz. Bu yilgi Gul bayrami juda qolganlardan o'tganligilardan ko'ra juda noan'anaviy judayli ko'tanki o'tadigan rejalashtirilmoqda. Bu borada biz assotsiatsiyamiz tarkibiga kiradigan yaqin 52 nafar gulchilarimiz tomonidan turli xil manzarali xona gullari, kompozitsiyalarga ishlatiladigan, yo'l chetlarga, xiyobonlarga, konstruksiyalarga ishlatiladigan juda hali noyob turda gul ko'chatlar yetishtirilmoqda. Aynan 2021-yil Gul bayramiga qanday notanish gullar olib kelinishi ko'zda tutilyapti. Hozirgi kunda chet eldan ham gullar jalb qilinyapti. Asosiy o'zimizni mahalliy iqlimga tushgan, ko'p yillardan buyon o'zimizni hali bir tajribamizdan o'tgan, iqlimimizga mos keladigan gullarni yetishtirilyapti. Bizni eshitishimizga qaraganda gullar yetishtirilishi ko'zda tutilgan. Bu sizni zimmangizga yuklatilgan ulgurasizmi? Hozirgi kunda o'zi bu bizga Gul bayramiga rejalashtirilgan ishlarimizni yaqin 80%dan yuqorini o'zi bajarib bo'ldik. Ayni paytda bizga mana shu 2021-yil 60-chi an'anaviy Gul bayramiga viloyat hokimligi tomonidan, tashkilotlar tomonidan 10 million gulga buyurtma olingan. Ammo biz hozir uni ortig'i bilan qo'shimcha mana qo'shni davlatlarga, qo'shni viloyatlarga gulni hali sotuvini ham yo'lga qo'ygani, planni oshig'i bilan bajarish maqsadida rejani 20 millionga yaqin gul yetishtirmoqdamiz. Rejani amalga oshirishda gullarni o'z vaqtida samarali sifatli yetishtirishda 52 nafar gulchilarimiz tomonidan yaqin ularni 1000ga yaqin ishchilar bilan 16 gektar issiqxonada gul yetishtirmoqda. Katta tayyorgarlik ko'rilayotgan bu bayram may oyining oxiri, iyun oyining 1-10 kunligiga mo'ljallangan. Namangan ahli barchani Gul bayramiga chorlab qoladi.